Nima qiladi? Bilmaysizda. Uch martadan keyin chiqib ketadi. Ilohi omin. Ko'p bersin, fayzi barakat bersin, ishlarimda omadini bersin. Sizni sal серьёзный roq folbin deb eshitdim, to'g'rimi? Yaqinda safari ketayotgandim. Itim bor mani, Gav Gav. O'shani qachon tug'ishini bilolmayapman-da. Bolalar aytyapti, bir oylik deyapti. Yaxshi ko'rgan qizim aytyapti, bir haftadan keyin tug'adi deyapti. Hayvonga fol ochmayman-da. Shamga ko'rinadi, mana olovga ko'rinadi, mana suvga ko'rinadi mana. Rosa havas qilganman-da. Voy voy. Lekin ko'pga tushasan. Odamlaringiz ham shu yerdami? Iya, shu yerda mana yuribdi. Ha. Manimcha, surildi shakil. Opa, telefonimni qo'l qilib tashladingiz. Nimam bola? Yaqin og'aynim. Ichiga borib, jinvachcha kiryapti. Voy, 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 o'zing bos. Pichoq bilan 2-3 marta urib qo'yish kerak emasmi? Kerak. Ha. Bo'ldi. Ko'pirib yubordingiz. Chiqib ketdimi? Chiqib ketdi. Uch martadan keyin chiqib ketadi. Ha. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bormi og'riq? Bormi og'riq? Bormi og'riq? Sizni man yolg'onchi deb o'ylayapman-da. Ne deng? Ne? Hozir nima qilishimni bilmayapsiz-ku. Bilyapman. Iloji bor. Shaytonim bilan endi gaplashmaydigan bo'ldim. Gaplashmaydigan bo'ldingiz shaytoningiz bilan. Jim o'tir, ya. Opa, bezovta qilib yotibdi yoki.